Inshaalloh, sizni ham uyingizda garajda mana shunaqa Gelanvagenlar turishligini nasibi ro'za aylasin. Mana hovlimizga o'zinglar bitta baho beringlar. Yo, mashalloh, kirganda ko'zni dam oldirtiradigan hovli bo'libdi. Ayniqsa mana зеленый zonani ko'ryapsizlarmi? Yaponi bog'i boru, yapon bog'i ham damini oladigan bo'libdi. Uy egalari juda ham chiroyli mehr berishibdi, lekin qaranglar, bu yoqda yo'q gulli o'zi yo'q. Shaxsan menga juda ham yoqdi. Uyimizni shu rakursdan fasadiga o'zinglar bitta baho berib qo'yasizlar. Shaxsan menga juda ham yoqdi. И basseynlarni ham o'zinglar ko'ryapsizlar. Bu yoqda gidromassajlarni, jakuzida o'tirsanglar ham bo'ladi. Basseynni ko'ryapsizlar. Mana bu yerda водопад larigacha turibdi. Ayniqsa mana bu devordagi ko'ryapsizlar, bu hammasi ustalarni professional qo'l mehnatida tizilgan. Hech qanaqa anu nimasi rasm emas, bu hammasi qo'l mehnati. Bu yoqqa keladigan bo'lsak, yozgi oshxonamiz, yozgi oshxonamizni ham ko'ryapsizlar. O'zim uchun deb qurilgan uy. Bu yoqda oila davrasida mazza qilib o'tirish uchun mana shunaqa joylar qilib qo'yilgan. Bu joyimiz ham теплый пол, ya'ni qishda ham o'tirsanglar bo'ladi mazza qilib. Va bu yoq tarafiga keladigan bo'lsak, mana shunaqa tapchani ham qo'yib qo'yishgan va mana shunaqa качели largacha, mana qaranglar, mazza qilib odam o'zi uchun sharoit qilib qo'ygan, maksimum sharoit qilib qo'yishdi. Inshaalloh, niyat qilganlar mana shu videoga bitta layk bosib, kimga mana shunaqa uyga ravo ko'rsangiz, o'sha insoningizga jo'natib qo'ying. Eng kamida hammamizga mana shunaqa fayzli xonadonlarda ota onamiz bilan mazza qilib yashashlik nasiba ro'za aylasin.